qo'lini duoga ochib, "Yo Rabbiy, menga bir husni xulqi joyida bo'lgan bir yor, bir juft ber" deganda, u juftni taxminiy tasviri bu odamni xayolida bo'ladi. Chunki juda istaydi. Yori shunaqa bo'lishini qattiq istagani uchun uni bir tasviri bor. Uni qalbida. Shuning uchun duo qilar ekan u tasvir darok keladi. Va shu bo'ladi hayotda. Endi biz istasak, "Yo Rabbiy, meni bir yaxshi mu'min qilgin. Bir kuchli inson qilgin. Ertaga bir kun sifatim o'rtaga chiqqanda, sifatim deganda qalbimdagi bori, ichimda bori, odamlarga ko'rsatayotganim emas. Sifatim o'rtaga chiqqanda uyalmaydigan biri qilgin." deb buni chindildan istasak, buni ham bir tasviri bo'ladi. Qiyomatdagi holatimizni ham tasvirini tasavvur qila olamiz. Unga ko'ra nima boshlanadi keyin? Harakat boshlanadi.